Assalomu alaykum turon zamin farzandlari. Mana yana sizlar bilan jonli yoyinda birgamiz. Bugun bir qancha masalalar haqida gaplashamiz, lekin asosiy mavzu josuslar haqida bo'ladi. Lekin ungacha birinchi o'rinda shuni aytmoqchimanki, mana ertaga prezident Mirziyoyev Berlinga keladi va 2 kun Berlinda bo'ladi. 29-chi kuni ham bo'ladi va 29-chi kuni har holda asosiy tadbir o'sha kunga belgilangan va Yevropadagi nimalar muxolif faollar u yerda namoyish o'tkazishmoqchi. Biz Amerikadagi muxolif faollar ularni qo'llab-quvvatlaymiz va Yevropadagi jamiki do'stlarimizni mana shu namoyishda qatnashishga va u yerdagi muxoliflarni qo'llab-quvvatlashga chaqiramiz. Bu nima uchun muhim? Bu o'sha O'zbekistonda Mirziyoyevning aytayotgan so'zi bilan bajarayotgan ishi to'g'ri kelmayotgani uchun va bu masalada bir o'zini isloq qilmas ekan mana shu namoyishlar davom etadi. Qolaversa muxolif harakatlar, muxolif partiyalar uchun O'zbekistonda yo'l bersa va ular o'sha yerda o'zlarini namoyish qilib fikrlarini aytsa, tamom, olam guliston. Mana shu demak, erkinlik, matbuot erkinligi, so'z erkinligi, namoyishlar erkinligi bugun yo'q O'zbekistonda. Mana shu qaror topish kerak. Bularsiz O'zbekiston rivojlanmaydi. Mana shuni hammamiz tushunib olishimiz kerak. Bu birinchisi. Endi albatta Yevropadagilar masalasida mana namoz normasini ko'p chiqishlar qilyapti. Uning dasturini ko'rishlaringizni ham tavsiya qilaman va o'sha yerdan qayerga borish kerak, nima qilish kerak hammasini bilib olsalaringiz bo'ladi. Nima ko'rdilaringiz? Nimada biz Nyu-Yorkda namoyish qilganimizdan keyin O'zbekiston hukumatidan har holda bu narsa chiqdi. Abduqodir Mo'minovning go'yoki zominlik bir odam bilan gaplashib, undan pul so'raganligi haqidagi audio. Endi ertaga Abduqodir Mo'minovning apellyatsiya sudi bo'ladi. Shuni oldidan bular mana shunaqangi o'yin qilishyapti. Birinchidan audio degani bu qonuniy hujjat degani emas. Audio qachon qonuniy hujjat bo'ladi? Qachonki aytsangiz, men falonchi falonchiyevman. Siz falonchi falonchiyev. Men shuni yozib olayman. Ikkalamiz ham shuni yozilishiga rozimi? Deb yozib olinsa, u hujjat bo'ladi. Boshqa vaqtda hujjat bo'lmaydi, ayniqsa hozir sun'iy intellekt sharoitida har qanday odamni ovozini ham nima qilish mumkin, audiosini ham shunday o'xshatib qo'ya qolish mumkin. Lekin Abduqodir Mo'minov sudda aytdiki, shu zomindagi boyagi qo'riqxonaning odamlari bilan mening suhbatlarim bor va shu telefonimda yozilgan, bu telefonim janob sudya sizda shuni eshittiring deganda sudya nazarga olmadi buni. U vaholanki Abduqodir Mo'minov ularni o'sha pora berishga hozirliklari, har qancha porani bera olishga qodir ekanliklarini isbotlash uchun ularni yozib olgan. Va bu yozib olgan kuni allaqachon uning dasturi efirga ketgan bo'lgan. Bular endi nima qilmadi? Xo'p, shunaqangi deylik audio bor ekan O'zbekiston hukumatidagilarning qo'lida. Nima uchun sudgacha buni chiqarishmadi? Nega? Axir sudgacha ham chiqarib nima qilsa bo'lardi-ku. Nimaga endi hozir mana shunday Abduqodir Mo'minovni xalqaro miqyosda himoya qilinayotgan paytda buni chiqarishdi. Maqsadlari shu uning nomini bu yerda haligi qora qilib ko'rsatish, ya'ni u o'zi asli to'g'ri odam bo'lmagan deb ko'rsatish. Ya'ni bu navbatdagi o'yini O'zbekiston hukumatı mana shunaqangi o'yinlar qilishga usta. Ular kelgusida hali kimlarning audiosini chiqarmaydi. Xohlagan odamlarni audiosini chiqarishlari mumkin. Endi
josuslar masalasida men o'tgan dasturlarimdan yo o'tgan yondan oldingisida bir savolga javob berayotib aytdimki, birinchi o'zi aslida Mirziyoyev shu DXHni tarqatib yuborishi va Karimov komandasini tarqatib yuborish kerak edi. Haqiqatan O'zbekistonni mustaqil mamlakat sifatida oyoqda ushlab turish uchun degandim. Shundan keyin bir qancha odamlar menga xat yozdi. Siz mana DXHning tashkil topgan kunni oldidan unga shunaqa deyapsiz, ana bunday deyishdi. Endi qarang, mana shu yerda men mana shu videoning birinchi sahifasida bir surat qo'ydim. U Sergey Lebedev, Sergey Nikolayevich Lebedev deylik, bilan Saida Muromonovna Mirziyoyevaning surati birgalikda. Xo'p, Sergey Lebedev kim? Sergey Lebedev asli Jizzaxda tug'ilgan. Keyin o'sha Moskvada KGBning birinchi boshqarmasida ish boshlagan, ya'ni tashqi razvedka. O'sha paytda ya'ni 70-yillarda boshlagan, u tashqi razvedka faqat chet ellar bilan emas. Ular hatto mana shu o'zimizdagi SSRni ichidagi respublikalarni ham tashqi deb hisoblagan. Bular bilan ham shug'ullangan o'sha paytda. Inoyatov ham o'sha yerda ishlagan. Va keyin mana shu Lebedev sekin o'sha tashqi razvedkaning eng katta boshlig'i darajasigacha chiqadi. 2000-yildan 2007-yilgacha 7 yil mana shu Putinning o'ng qo'li bo'ladi. Mana 2007-yildan keyin uni qarang, tashqi razvedka boshlig'ini MDHning bosh kotibi qilib qo'yishdi. Ya'ni MDH davlatlarining xo'jayini bu jizzaxlik o'zi asli, ammo rus va Putinning eng yaqin odami. Ana shu odam bilan boyagi Saida Mirziyoyevaning tushgan surati, u odam O'zbekistondan bir qancha ordenlar olgan. Do'stlik ordenini ham olgan. Xullas O'zbekistonni va yondagi qo'shnilarni boshqarib turadigan odam mana shu. Ya'ni MDHning bosh kotibi Lebedev. Ana endi qarang, o'sha esizda bo'lsa, Karimov haqida ko'p gapirganimizda Gulnora Karimovaning qanday qilib Moskva rekrut qilgani. Moskva oldin Gulnora Karimovani qo'ymoqchi bo'lgan Karimovning o'rniga. Lekin Karimov buni bilib qolgandan keyin ular planni o'zgartirishgan va keyin bu o'rtada qudandachilik ishlab ketgan va Alisher Usmonovlar, boshqalar o'rtaga tushgan va keyin Mirziyoyev masalasi keldi. Ana endi qarang, O'zbekistonda ikkinchi odam Mirziyoyev. Mirziyoyevning qizi Moskvadagi MGU, ya'ni Moskva davlat universitetida o'qiyapti. Shunday paytda o'ylaysizki, ular hech narsa qilmaydimi? Tabiiyki, qo'lga olishga harakat qilishadi. Ming xil yo'llari bor buni. Mana shu rekrut qilib qo'lga olishga harakat qiladi. Bu dunyo tarixida juda ko'p kuzatilgan. Mana qarang, bir ikkita misol beray. Shu nimada Rim papasi davrida, ya'ni Sulton Sulaymon davrida o'sha Rim papasini atrofida Italiyada, ya'ni Rimda bir yigit chiqadi, juda ham nasroniy nimasini, dinini mukammal biladigan, bu zo'r notiq, yaxshi gapiradigan, hammani o'ziga qaratadigan, hamma joyda gapirib turklarni yomonlab, turklar yomonligini aytib, nasroniylarning qudrati, boshqasi shunaqangi zo'r bilimdon va notiq bo'ladiki, juda tez orada kardinal darajasiga yetadi va ko'p o'tmasdan agar Rim papasi o'lsa, uni joyiga bo'lishi kerak bo'lgan darajaga yetadi. Lekin Rim papasi o'lmasdan u o'lib qoladi.
endi marosim motam qilishadi, hamma yoqdan odamlarni chaqirib uni katta tantana bilan ko'mamiz deganda shunda İbrahim Pargali, ya'ni nimaning Sultan Süleymonning do'sti va uning davridagi eng qudratli bosh vazir mana shu o'zini odamlari bilan keladi va aytadiki, bu bizning odamimiz. Va uning nomi Mehmet Salim deydi. Keyin ular berishga majbur bo'lib, ular olib kelib İstanbul'da uni ko'mishadi. Bu ya'ni Ibrohimning yuborgan josusi bo'ladi. Qarang, Rim papasi bo'lish darajasigacha yetgan. Biz bugun ana josus, bu josus unday deymiz. Bu haqiqiy josuslarni bila olmaysiz. Yoki endi qarang yana xuddi shuning boshqa nimasi. Mana Abdulhamid kinosini ham ko'rgansiz, Abdulhamid 2. Lekin u kinosi bilan bog'liq narsa emas. Kinosida ham qisman shu narsalar berilgan, ammo lekin kinosi kitob nomini aytaman. Bir kun u kechasi o'zini eng yaqin maslahatchisi, eng yaqin do'sti, hamma gapni birga aytadigan maslahatchisini bu nima deyaligi saroyga chaqiradi. Aytadiki, u kelsa Abdulhamidni ko'zida yosh. Nima gap deydi? Saroy deydi josuslarga to'lib ketdi. Hammasini bilaman josusligini. Va ularni deydi har birini o'sha josuslik nuqtai nazarini hisobga olib, ular bilan o'yin ham qilyapman, jonimga tegib ketdi lekin deydi. Shu qadar yomonki butun josuslarni ichida qoldi deydi. Ana endi nima Armeni Vanberining Istanbul kundaliklari degan kitobida u shuni yozadi. Va aytadiki, ey Xudoga shukr, mening josusligimni bilmabdi deydi. Eng yaqin odami. Ko'rasiz, mana bular bu tarixdan bugun ham o'sha eng yaqin odamlarni josuslikka olishadi yoki tayyorlashadi. Ana shuning uchun ham biz qayta-qayta aytdikki, birinchi DXXni tarqatib yuborish kerak. Ikkinchi Karifning komandasini. Aks taqdirda Moskvaga tobi bo'lib qolaveradi. Aks taqdirda bugun mana saydan qarang. O'zbekistonda bolalar zaharlandi. To'g'rimi? Zaharlanmoqda. Dahshat, hamma hali nimada? Tashvishda. Mirziyoyev mana Germaniyaga ketyapti. Saida Xitoyda kim kecha ko'rgazmasida bugun. O'zbekistonda shunday dahshatli holat. Ba'zilar aytayapti, bu farmatsevtikaning mana shu qismi bevosita oilaga bog'liq. Aks taqdirda xalqaro qidiruvda bo'lgan odam bu farmatsevtikani boshida bo'lmas edi. Demakki, bu o'sha oilaning odami deyishyapti. Ammo lekin O'zbekistonning ikkinchi odami darajasida vazifaga qo'yilgan odam Xitoyda kiyim kecha ko'rgazmasida, festivalida o'ynab yuribdi. Ana ko'rdingizmi O'zbekistonga tepadagi rahbarlarning munosabati. Endi mana shunday sharoitda tabiiyki ko'pchilik aytayotgan fikrga men ham qo'shilaman. Qachonki Rossiyada o'zgarishlar bo'lsa, jiddiy o'zgarishlar bo'lsa, ana undan keyin bularning paytavasiga qurt tushishi mumkin. Ungacha bular o'sha Rossiyaning qo'l qopini ichida. Mana bu anchagina gapirib qo'ydik, ana endi savollarni olaylik. Shu jarayonda yana boshqa masalalarda ham gaplashaveramiz. Hammaga va alaykum assalom. Rahmat. Xo'sh. Tasvir yo'q menda debdilar. Bilmadim, boshqalar ko'ryaptimi? Boshqalarda bormi tasvir? Demak, boshqalarda bor. Xo'p. Jangra aka, rahmat, yaxshi tilaklar, rahmat hammaga. Savollarni topaylik. Bular, xo'p.
Savolim, hozirgi davlat rahbarlariga necha baho bergan bo'lar edingiz va oldindan rahmat. Endi Mirziyoyevga dastlabki 1-2 yillarida 4 baho bergan bo'lardim, 2 yil, 1-2 yiliga. Lekin undan keyingisi 3 ga tushdi va hozir 2. Bu 2 deganda ham hali eng yomon baho 2 hozir. Chunki birorta bir sohada oldinga siljish yo'q. Faqat o'sha qurilishlarda aytmasangiz, bu qurilishlar endi hamma biladi, soqqa. Ammo lekin boshqa bir sohalarda jiddiy o'zgarishlar qog'ozda bo'laveradi. Aytilaveradi, lekin amalga ko'chmaydi. Amalda esa xalqni nazorat qilish, xalqni kontrolga olish masalasi ketyapti. Hozir qarang, bitta mahallada endi o'zining mahallani o'zini militsiyasi, nazoratchisi shunaqa bo'lar ekan. Ana endi butun o'sha mahallani nazoratga olish. Sizda bo'lsa hokimning yordamchisi bor edi u yerda. Xotin-qizlar bo'yicha bor edi. Ana endi o'zini politsiyasi bo'lar ekan. Mahallani o'zida. Bir paytlar Karimov mahalla posbonlari qilgan edi. Shu gap, ya'ni ko'proq nazorat, xalqni nazorat qilish. Shu narsa ketyapti. Xo'p, Rustam Qosimov, Ixtiyor Esanov degan tarixchi o'qituvchi haqida eshitganmisiz? U vaqtda qanaqa fikrdasiz? Eshitganman, juda bilimli, yaxshi yigit. Dasturlarni ba'zan ko'rib ham turaman. Juda ham yaxshi harakat qiladi. Yaxshi nimani bilimni tarqatishga va o'sha tarixni odamlar bilsin deb harakat qiladi. Shunaqangi bir jonkiyar yigitlardan biri. Temir Jo'rayevich, Abduqodir haqida yangilik bormi? Yangilik ertaga apellyatsiya sudi bo'ladi. Sud ochiq bo'lar ekan. Toshkent shahar sudida borishlaringiz mumkin. To'la ochiq bo'ladi deyishyapti. Ya'ni o'tgan safardagidek o'yin qilishmasa, lekin Toshkent shahar sudida sud zali ancha katta ekan. Shuning uchun bemalol ko'pchilik bo'lib borsa bo'ladi. Shuhrat Saidov, Germaniyaga siz ham boring debdilar. Endi men salomatligim ko'tarmaydi, bo'lmasa albatta borardim. Dunyo tashvishi O'zbekistonda emas. Faqat O'zbekistonda emas demoqchidirlar. Endi dunyoni hamma joyda tashvish bor. Hamma joyda, lekin siz va bizning o'zbeklarning tashvishi O'zbekiston bilan bog'liq, shuni gaplashamiz. Bo'lmasa dunyoning hamma joyida bor. Amerikada ham tashvishlar tiqilyapti. Bu yerda ham hozir prezidentni ketkizamiz, qoldiramiz, nima qilamiz degan masalalar bo'yatibdi. Ammo lekin siz bizga O'zbekistonning bevosita masalasi qiziq. Hozir men Amerikani gapira boshlasam, hamma ertaga nima kerak bor bizga? O'zbekistondan gapiring deydi-da. Agar menga qolsa gapirib o'tirib, Amerikada juda qiziq voqealar bo'lyapti. Bular bemalol yaxshilab boshidan gapirib o'tirishi mumkin. Kamchiliklarini ham, siyosatdagi xatoliklarini ham hammasini gapirishi mumkin, ammo lekin odamlar darrov norozilik bildirishadi. Jangraga nega Chust tumanida bo'lgan voqeaga davlat rahbari axborot bermaydi fikringiz? Nodirbek Ahmedov. Har holda u yerda juda katta sir bor. Bu sir menimcha o'sha bu biznes oila bilan bog'liq. Juda katta pullar aylanadigan biznes ekan. Hukumatni o'zidan bir necha marta hali nimadan byudjetdan pul olishgan, bir necha milliardlar qilib. Demakki, buni orqasida shu tepadagi odamlar turibdi. Ana ko'rdingizki, bir nima ishdan bo'shatildi, lekin matbuot kotibi Namanganda. Ammo lekin o'sha yerda bir yosh yigit, men sog'liqni saqlash vazirini o'rinbosariman, nimaman dedi. Lekin aytdiki, administratsiyadan buyruq keldi. Yozmanglar, gapirmanglar degan. Nega? Qani? Nima uchun? Demakki, kimningdir siri ochiladi. Vaholanki, allaqachon prezident bu masalada matbuot konferensiyasi o'tkazish kerak edi. Sog'liqni saqlash ministri hammasini o'tkazib qo'yib, hammasini ishdan olib, ular o'zi iste'fo berib ketishi kerak edi.
boyagide uyun kımastan, ana bastıqanı bagi okşagan uyun kımastan, başka bulmastan. Demek ki bunlar özlerini, uyunları özlerinin sırrını, cüze katta sır var bu yerde. Hal bir gün ortaya çıkadı. Dil İsmail, tahdit bulsa koment yazganımız için kaysi davlat orqali xavfsiz Amerika'ya ketishi mumkin, yana qaysi davlat O'zbekistonga topshirib yubormaydi debdilar. Endi aslida comment yozganingiz uchun sizga hech narsa deyishga, ayblashga ularda hech qanaqa haqqi yo'q. Comment yozing istasangiz, boshqa ism bilan yozing. Lekin dunyoning 80% davlatida comment uchun jazolanmaydi. Faqat Amerika emas, buni Yevropalarda ham, boshqa joylarda ham bu sharh uchun unaqa jazolanmaydi. Endi mumkin, masalan deylik, kommentda ham nima yozadi? Masalan, Amerikada deylik, men falon kun falon falon soatda prezidentni o'ldirish kelyapman desa, uni darrov e'tiborga olishadi. Darrov uni borib yo yo'lini to'sishadi yo ushlashadi. Yoki falonchi odamni o'ldirmoqchiman desa, bu darrov o'sha kommentni egasini qidirishadi. Masalan, hayotga, birovning hayotiga tahdid qilinadigan bo'lsa, yoki deylik, biror bir jamoaga tahdid qilinadigan bo'lsa, musulmonlarga, yahudiylarga, nasroniylarga, ular ibodat joylariga tahdid qilinadigan bo'lsa, u e'tiborga olinadi. Ammo lekin Baydenning siyosatini, misol uchun, tanqid qilsangiz, aytgan gaplarini tanqid qilsangiz, qilayotgan ishini tanqid qilsangiz, unga hech kim hech narsa demaydi. Xo'p, Rozmat Karimov O'zbekistonda shov-shuv gap emishki, 2-sentyabr kuni bir gala LGBTchilar prezident Mirziyoyevdan O'zbekistonda ham bir jinsli erkaklarga nikoh ruxsati berilsin deb miting qilgan ekanlar. Bir xillar ishonib o'tiribdi debdilar. Unaqa bo'lsa, hey, hamma ko'rardi-ku. 2-sentyabrda shunaqa bo'lgan bo'lsa, hamma yerda ko'rsatib, mana-mana deb gapirishar edi. Endi O'zbekistonning tarixi, madaniyati, dini, an'analari bunga yo'l bermaydimi? Bunga qonun ham yo'l bermaydi. Bu xalqning xohishi, xalq yo'q deydimi? Yo'q. Mana biz Amerikada o'tiribman, yo'q deyman bunga. Xuddi shunday u yerda ham odamlar yo'q deyish kerak. Agar shunga haqiqatdan ham shuni yomon tomonlarini bilgan odamlar, biz bilganimiz uchun yomon deyamiz. Assalomu alaykum Jahongir aka, iloji bo'lsa har kuni jonli efir qiling debdilar. Endi har kuni jonli efir qilsak ham jonga tegib ketamizda, bu ham bor. Zokir Karimov, ustoz bo'lib o'tgan sessiyalarni, misol uchun 7-chi sessiyaning to'liq versiyasini qayerda topsak bo'ladi? Endi uni biz ko'p qidirdik, hatto bir vaqtlar 20 ming dollar qo'ydik, shungaki kim topsa shunga beramiz deb, lekin topishmadi. Ma'lumki, demak, o'sha paytda Karimov uni yo'qotgan, o'sha men o'zim topganim faqat dastlabki qismi edi, uni men bo'lib mana qo'yganman nimaga. Kimki endi bundan tashqari mana vatanparvarlar O'zbekistonda O'zbekiston tarixini yozaman deganlar shular qidirib topib qo'ysalar bo'ladi. Juda zo'r ish bo'lardi shunday qilsalar. Xo'p, Sofi Oxun, Sofi Jahongir aka, Shuhrat Nusratov hozir hayotmi? O'sha hayot, men oxirgi olgan informatsiyam bo'yicha u o'sha respublika kasaba uyushmalarida ishlaydi deb ma'lumot olgan edim. Ammo lekin hozir ishlayaptimi, yo'qmi? Shu kecha kunduzda bilmayman, ammo biroz oldin ishlayotgan edi. Rustam Qosimov, Ixtiyor Esonov degan aytdik, bunga javob berdik. O'zbekistonda tizim o'zgarishi shart debdilar. Baxtiyor Aliyev bo'lmasa foydasi yo'q. To'g'ri, O'zbekistonda o'sha Karimov sovet tizimini yana ham yomonlashtirib oldi. U shuning uchun ham bugun odamlar sovet yaxshiroq deb deydi, ko'rasizmi? Mirziyoyev Karimov tizimini yana ham yomonlashtiryapti. Demakki, o'sha yomondan yomonga, yomondan yomon ketyapmiz. Vaholanki, o'zgartirish kerak edi. Mirziyoyevni o'zi ham kelgan paytlarda aytgan edi buni. Hokimlarni saylaymiz, erkin saylovlar bo'ladi degan edi. Sudyalarni saylash kerak, prokurorni saylash kerak. Xalq o'zi saylasin. Shu prokuror chiqsin, xalqga hisob bersin.
Adamlar çıkıp etsin, sen namart, bana bunu natoğru natoğru kamerin, sen gavuz vermeyemez, desin. Savallar versin. Faraon kanununu falan maddesinde ne yazılgen desin. O prokuror kan cevap ver aradı mı? Bilimini. Ben şimdi kaç gerek. Bu şende cemiyette de silciş buladı aldığına kadar. Hazır gidek. Tayinlap koyadı. Pul da opkel beradı. Ben satıp satıp aladı. Satıp algenden ki birinci nabattı şu pulunu terişke hareket kıladı. Çünkü en yakşı, en talantlı, en istedadlı yigitler ham kırılmaydı şu ergeşke. Uşalar ham pul beriş gerek. Pul vermese kırılmaydı. Kırgan takdirde hem bir kadem aldığına kit olmaydı. Macbur buladı. Sistemi hakikaten hem atamından çıkırken. Bu tepede bazılar eten hey, bitti ozu adam gapir yaptı, gapir yaptı, başkalar kime yaptı dedi. Çünkü başkalar göre yaptı ki o adam kime yaptı. Eğer o adam hakikatten hem uzayam şunu boşlasa uşanda başkalarım kıladı. Tasavvur kılın maçta imam o namaz kime yaptı? Şuna tikke tırptı. Siz ne kılas? Namaz kıla uğrasın mı? Karar durasın. Şimdi ne yapıyorum? O uzu, birinci oranda uzu çıkıp kılış gerek. Her bir etken sözünü avvala uylamaya çık gerek. Şunu kılalamam mı, yok mu? İkinciden şunu kıldırış gerek. Konun hemmege bir deyiş gerek. Uzayan bu işin işgereç konunge. Ondan ki başkalara mamasını sekin paske karab bu çüşüp geladı. Bir adın telefonda aman mesela hatta çet elde ketken deyem oturup alıp çet elden turup takara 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 kılıp onayını, otayını, babayını de suka vursa. Ular ki mecliste etken gepket. Kulak saladı mı telefon deyge mi? Ularım ki düşündüğü pastayge münasebat kıladı. Bekordan pastagi hokimlar chiq yo'qol, qamataman, uqlaman, buqlaman deydimi? Bekordan aytadimi? O'zi eshitgan shu gapni. Ana shuning uchun. Endi Mirziyoyevda o'sha nimadagi Samarqanddagi nimalarni ko'p eshitganmiz, Jizzaxdagi so'kinishlari, bosh vazir bo'lgandagi so'kinishlari, u ham Karimovdan o'rgangan. Uni ustoz Karimov. Karimov so'kish masalasida endi oho, istedod edi, istedod. Agar so'kish bo'yicha Nobel mukofotini bersa oladigan edi. Shunday so'kishlarni o'ylab topardiki, dahshat. Ana sistema bu, sistemaga aylangan. Ana shuni buzish kerak bu sistema, shundagina yaxshi bo'ladi. Ko'ryapsizmi, qaysi idora bo'lsin, farqi yo'q. Qaysi idora bo'lsin, oddiy rahbar hammani so'kadi. Chunki o o'zi onayin deb eshitgan, endi u onayin deb so'kadi. Hammasi eng madaniyatli deyilgani ham shunday. Shu avj oldida shu. Karim paytda Karim urardi ulardan hammasini. Ular ham boshqalarni urardi. Hozir o'zi urishini yashirayapti bular. U telefonga tushmaydigan qilib urayapti. Sistema haqiqatan ham juda idrab ketgan. Mohirbek Yunusxonov, Ibrohim Asparov haqida fikringiz rahmat. Ilgari ham so'ragansizlar, men kishini birorta videosini bunday o'tirib ko'rganim yo'q. Ko'rsam albatta aytaman, chunki ko'p o'zi shunday ham juda ko'p ko'ramanda video. Harakat qilaman chetdagi faollarni videolarni ko'rmaslikka. Masalan, Amerikada, Yevropada turib O'zbekiston haqida gapiradiganlar bor-ku, ularni men ko'rmaslikka harakat qilaman. Chunki bilamanki, ular ham mana men gapirayotgan gaplarni gapiradi. Ular ham Mirziyoyev tanqid qiladi. Ular ham O'zbekistondagi kamchiliklarni aytadi. Shuning uchun ko'rmayman. Ular mendan xafa bo'lmasin, birortasini ko'rmayman. Eng manaman deganlarni ham hech qaysisini ko'rmayman. Qachonki masalan birorta mana shu joyini ko'ring, albatta ko'ring desa, o'shanda ko'rishim mumkin. Bo'lmasa, men asosan
O'zbekistondan chiqayotgan nimalarni ko'raman, videolarni. Hozir ham masalan yaxshi O'zbekistondan mana bugun ham ikkita ko'rdim, bittasi ana bozorda ekan, o'zi Aravakash turib o'sha yerdan reportaj qilyapti va o'sha yerdagi unga bo'lgan munosabat boshqalarga aytib beryapti. Shunga qarab O'zbekistonda ahvolni tasavvur qila olasiz. Yoki bittasi Muhammad Rasul degan yigit chiqib Mirziyoyevga murojaat qilyapti, yana ketidan ikkinchi blogerlar haqida nimalari, ana uni ko'rasiz. Keyin bu nimalarni ko'raman radiolarda. Undan tashqari endi Amerikada meni o'zim ham qiziqadigan nima bor? CNN'ni ko'raman, Fox TV'ni ko'raman, MSNBC'ni ko'raman. Bu yerda yaxshi-yaxshi dasturlar bor, ularni ko'raman. Ana undan vaqtim oshib qolsa, keyin mana kitoblarim turibdi. Shunday chala qolgan kitoblarimni anchagina ba'zilarini varaqlayman. Shuning uchun ham bu yerdagi faollar haqida mendan so'ramanglar, ko'rmayman. Menga ba'zan aytishadi, sizni so'kayapti, tanqid qilyapti deydi. Shuni ham ko'rmayman. Shuning uchun ham ular bemalol so'kaveradi, tanqid qilaveradi-da. Uni ko'rsangiz, har bittasiga javob berishim kerak, har bittasi bilan janjal chiqqan, mushma shunaqa bo'lish kerak. Buni men istamayman. Xo'p, Dil Ismoil, ahvol chatoq, ish yo'q, biznes yurmaydi, nima qilish kerak? O'qiganimda korrupsiyachi bo'lganimda pul topardim, debdilar. Yana o'qishlar ham mana ko'ryapsiz, yana bitta video ko'rdim bugun. Mana 3-chi video aytaman sizga. Bu eski Akfaga kirgan talabalar haqida. Qarang, hozir endi O'rta Osiyo universiteti bo'libdi. Ana shu Akfa paytida part-time degan bir nima qilishibdi, maktablarda bolalarni universitetni darsini o'qitar ekan. Bizda ham bor shunaqa. Bizda ham haligi maktablarda shunday, meni bitta qizim shunaqangi nimada dars beradi. Universitetni darsini maktabda olishadi bolalar. Ana endi bizda AP class deydi. U ximiyadan va biologiyadan dars beradi. O'zi bo'lsa fan doktori. Lekin bu o'sha yaxshi maosh berishadi. Mana endi shu bolalar o'qibdi 2 yil qarang. O'zlari shartnoma bo'yicha keyin 2-chi kursdan qabul qilinishi kerak ekan. Qabul ham qilinibdi va bir kun kelib turib, "Yo'q, bo'ldi, sizlar o'qimaysizlar, chiqinglar" debdi. Bu bilasizmi, faqat O'zbekistonda bo'ladi, boshqa joyda emas. A nima ish oldingi nima rektor xato qilgan. Oldingi rektor bayonot beryaptiki, "Yo'q, men xato qilganim yo'q. Hammasi qonuniy" deyapti. Keyingisi aytayapti, "Yo'q, sen xato qilgansan." Ko'rasizmi, 100 dan ziyod bolaning taqdiri bilan o'ynayapti bular. Hammasidan pul olgan, maktabda o'qitganiga pul olgan. Bizda masalan o'sha AP klassda o'qiganlar pul bermaydi, tekin. Ya'ni bu yerda olgan bahosi universitetga borib tekin bo'ladi. Maktabda ham tekin. Lekin ular pul olibdi shulardan. Hammasidan pul olgan nomardlar. Yo'q dedi bunday. Yes, qonunni sanlar buzgan bo'lsang, bolalar nega javob beradi? Bu umuman dunyoni bir joyida nima bo'lmaydigan, qolipga sig'maydigan holat. Hatto o'zgartirsang ham, bugungacha bo'lgan davom etaveradi. Bundan keyingisi ni o'zgartirishing mumkin. Hech dunyoni biror joyda qonunlar orqaga ishlamaydi, qoidalar orqaga ishlamaydi. Nomardlar yosh-yosh yigitlarni, yosh-yosh qizlarni sarson qilib qo'yibsizlar. Hammasini pulini olgansizlar. Qani O'zbekiston hukumati? Qayerga qarayapti? Qani oliy ta'lim vaziri Toshqulov? Katta-katta gaplarni gapiradi. Nega buni borib hal qilmaydi? Buni ko'rasizmi? Yana bizga aytishadiki, tanqid qilasan. Tanqid biz olamiz, O'zbekistonimizdan olib gapiryapmiz. Shuni videosini ko'rdim man. Achinib ketdim juda ham. Ruzmat Karimov Meksika chegarasi yopilayotgan ekan, shu gaplar rostmi debdilar? Rost, chunki endi yopilmaydi. Ammo lekin Meksikaga kelayotganlarni birinchi Meksika tekshiradi. Shunaqa bir shartnoma qilishdi. Ular o'tkazib yubormaydi Amerika.
ular o'zi ko'radi. Masalan, siyosiy boshpana so'ramoqchimi birontasi? Birinchi Meksikadan so'raydi. Agar o'sha yana ham bir nimalar bo'lsa, undan keyin Amerikaga kelib, Amerikadan istagan joydan kelib boshpana so'rash mumkin. Qonun shunday. Amerika tuprog'iga bir qadam qo'ydimi, odamni orqaga yubormaydi. O adam shu jarayondan o'tadi, tekshiruvlardan hammasidan o'tadi, yonga boshpana berishadi yoki yo'q. Endi hozir Meksikada shuni nima qilishyaptiki, Amerika ulardan talab qilyaptiki, o'sha yerda to'xtat degan narsa. Bu shu yaqinda shunday shartnoma qilishdi. Xo'p, Maqsudbek Anvarjoni Jahongir aka hajga borganmisiz debdilar. Yo'q, borganim yo'q hajga. Dil Ismoil bir tanishim buxgalter bo'lib davlatdan 7 milliard so'm uxlatib qamaldi. Zato mazza qildi, pulni bosib zo'r uy mashinalar qilib olib debdi. Endi vijdonni shunaqangi bo'lsa mazza qiladi-da endi. Davlatning puli aslida kimning puli? Xalqning puli. Mana tepadagilarni yomonlayapmiz. Ular ham xalq pulini yeyapti. Bu ham xalqni pulini yer ekan. Ko'rdingizmi, talon tarosh. Essiz, essiz mamlakat. Odiljon Ma'rif, Jangir aka tanjon sog' bo'lsin. Rahmat, jon aka, men shaxsan sizni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Rahmat, qaniydi O'zbekistonda sizdakalar ko'p bo'lsa debdilar. Katta rahmat. Xo'p. Said Islombek, assalomu alaykum vatandoshlar va Jahongir aka. Va alaykum assalom. Dil Ismoil, halol odam ishi yurmaydi, qozoni qaynamaydi O'zbekistonda debdilar. Albatta endi bu ko'p men videolarni ko'raman, haqiqatan ham to'g'ri. Halol odamlarga o'sha yo'l yo'qligi juda yomon. O'sha jamiyat chiriganidan nimas. Baholanki, o'sha sovet davrida men yomon bo'lganda ham halol odamga yo'l bor edi bari. Halol bo'lsa, shu rahbarlar aytar, shu bechora halol odamda shu deb. Shu yaxshi roshga qo'yib qo'yaylik. Universitetga borsangiz ham, o'qishga kirsangiz ham, bilimli bo'lsangiz, shu domlalar sizga qayishar edi. Mana biz shunday kirganmiz o'qishga. O'qishga kiradigan yerim onam vafot qilganlar. Aholimiz juda tang bo'lgan, shunday kirganmiz. Shu bilimingiz bo'lsa yo'l berardi. Ozgina bo'lsa ham odamlarda o'sha vijdon bor edi-da. Karim davriga kelib, kechirasiz, dabdalasi chiqib ketdi. Hozir endi yana ham dabdala bo'lib ketdi. Vaholanki o'sha halol odamlarni qo'llash kerak, quvvatlash kerak halol odamlarni. Ana shundagina o'zimizga ham yaxshi, atrofga ham yaxshi bo'ladi. To'lqinjon Akramovich, va alaykum assalom. Kanada parlamentidagi voqeaga qanday munosabatdasiz? Qaysi voqeani aytayapsiz? Bilmadim. Kanada parlamentida Hindiston bilan bog'liq voqeami, qaysi voqeasi? O'shani aniq aytsangiz, shunga qarab. Komandir Jangiraga charchamang, Rudaki. Mirzayev ancha ish qilyapti, lekin so'zi bilan ishi bir emas. Biz ham shuni aytayapmiz-da. Birdan hamma narsani va'da berish kerak emas. Bitta qilish kerak. Mana Turkiyada nima uchun hozirgacha Turgut O'zalni yaxshi ko'rishadi? Turgut O'zal davrida bitta ish qilgan. Turkiyaning butun yo'llarini hammasini qayta qurgan. Shu bilan ekonomika gullab ketganda butun yo'l qurgan. Bu ham kelgandan keyin aytsaydiki, men gazlashtiraman butun mamlakat. Gazlashtirib bo'lgandan keyin elektrlashtiraman deyish kerak-da. Ana uni qilaman, buni qilaman, uni qilaman, buni qilaman deb quloqqa lag'monni osib-osib hammasi chala, chulpa har yoqda ketyapti, pullar qayerga ketyapti hech kim bilmaydi. Keyin gapirsangiz, ha bular g'alamislar, bular ko'ra olmaydi, bular ana shunday. Katta pul shunga tashlangan. Trollarga, keyin nimaga go'yoki informatsion xuruj bormish. Xo'p, informatsion xuruj agar Amerika matbuoti hammasi senga qarshi bo'lsa, yozaversa, Yevropa hammasi seni yozaversa, u informatsion xuruj bo'lishi mumkin. Lekin bu o'zbek o'zbekni gapiryapti. Nimasi bu informatsion xuruj?
Joni achigandan gapiryapti. Shu Yevropadagilar mana hozir chiqaman deyapti. Shularga otasiga rahmat. Shular nima uchun chiqyapti? Hammasi sharoiti yaxshi o'zini. Endi O'zbekistonda ham sal sharoit tuzalsin degan maqsadda. Rahmat, rahmat Azamjon Jo'raboyev. Odam charchadi, bularni qilayotgan ishlardan juda ko'pchilik bilan suhbatlashsam, hammasi xabari bor. Gapirsang qamaydi deyishadi. Shuda endi mana shu hamma biladi, hamma jim. Hatto o'sha saylovda mana ko'rdingiz. Shu odamlar bugun bolalar zaharlangan odamlar saylovda ura-ura qilib ovoz berishdi. Hozir yana saylov bo'lsa, ertaga yana shunaqa bo'ladi. Biz bu o'zimiz o'zimizga hisob bermaydigan odamga aylandik-da. Vaholanki odam kechqurun yotganda har kungi faoliyatini bir ko'zdan kechirish kerak, o'ylash kerak, shu yerda xato qildim, mana bu bunday edi, bu bunday edi deyish kerak. Endi qamagan bilan qarib 40 million odamni qamalmaydi-ku. Hammani qamay olmaydi-ku. Qanday deb masalan o'sha yangi partiyani Qidir Nazar Allaqulov partiyasini qo'llab chiqishsa. Hamma qo'llab chiqsa, hammani qamarmi? Yo'q. Mana hozir ham uni qo'g'un qilib yurishibdi. Degan hech kim yoniga ham bormaydi, himoya ham qilmaydi. Ertaga ana shu odamlarni o'ziga ham keladi navbat. U bekordan siz mahallangizga politsiya qo'yayotgan yo'q. Ertaga hamma narsani nazorat qiladi. Boyagi qing'ir-qing'ir yo'l bilan yasholmaydigan bo'lib qoladi ko'p odam. Hozir unday qilsam, bunday qilsam yashayman deydi. O'shani ham to'xtatadi keyin. Abduqodir Amerikada gapirishi kerak edi, bechora qamalmasmidi debdilar. To'g'ri, men unga aytganman. Aytdim, mana shu uni kaltaklaganlardan keyin men aytdim, bu senga signal. Ochilmaydi bu. Agar ochilsa, demak oddiy odamlar, ochilmaydimi bu? Sen prezidentni kuyovini masalasi bilan shug'ullanyapsan, sen tinch qo'ymaydi bular, chiqib ket. Mana shu ular kaltaklagani senga siyosiy boshpana berishga asos bo'ladi. Dedim, yo'q dedi. Xo'p, gaplaringiz yemayapti, mani fikrim debdilar Sardor Xo'jayev. Xo'p, yeyish uchun nima qilish kerak? Ayting qani? Mana hokimlarga o'xshab mana berdi bir urib falon-falon qilishim deyishim kerakmi? Siz ayting, masalan men o'qib beraman. Yeydigan gaplarni ayting qani do'stim. 90-yil yillarda o'zbeklar ruslarni O'zbekistondan haydab chiqarganmi? Ruslar shunaqa deyishadi. Shu haqiqatmi? Intellekt. Yo, unaqa gap bo'lgan emas. Hech bo'lgan emas. Ya'ni 90-yil yillarda o'zbeklar bilan mesxet turklari orasida janjal chiqarishdi va mesxet turklari ko'chib ketdi. Lekin uruslar bugun ham ovozi baland, o'sha paytda ham ovozi baland. Ularning josuslari eng tepada o'tiradi. Ularga hech kim tega olmaydi. Kerak bo'lsa ular sizni to'yingizni ham to'xtatib qo'yadi. Qurayotgan uyingizni ham to'xtatib qo'yadi. Gapingizni ham to'xtatib qo'yadi. Bitta marshrutkaga minsangiz, bitta urus ayol bo'lsa hammani shunday mum tishlatadi. Ularni hech kim qo'ygan emas. Zokir Karimov. O'zbekistondagi hamma deputatlar davlat ishchilari va imonlar bu voqealarni ko'rib nega jim turishadi? Buni rostdan ham yaxshi deb o'ylashadi yoki aytisholmaydi debdilar. Endi qarangda hammasini boyagi yeydigan joyi bor. Hammasini nariyog'i shilta. Ana shuning uchun ham bular gapira olmaydi. Agar to'g'ri ishlab, to'g'ri nimasida bo'lsa, gapirishi mumkin. Bu birinchidan, lekin baribir hamma narsa tepadan. Ko'ryapsizmi boyagi administratsiya buyruq berdi, yozmalaring, gapirmalaring deyapti. Bolalar zaharlangan. Hamma gap o'sha yerdan tepadan, agar to'g'ri narsa boshlansa, pastda to'g'ri bo'ladi. Xo'p,
Yak kaysıdır majliste Özbekistan'ın altınlarını uzun namiga koydurgan iken şu rast mı dediler. Şimdi dastlabki yıllarda uzun namiga koygan. O paytlarda hali hisob kitob yo'q edi O'zbekistonni nimalari yo'q edi. Masalan, bitta joyda Turkiyadan bir kishining nomiga qo'ygan, bitta nimaga olib borganda, Londonga olib borganda o'zining nomiga, ya'ni o'zi borgan, mana biz oltinlarimiz bor deb qo'ygan. Chunki u paytlarda hali xalqaro bir hisob kitob ular ochilmagan payt edi. Ya'ni O'zbekiston endi mustaqil bo'lgan. Hech narsasi yo'q shunday paytlarda o'shalar qo'ygan, lekin u oltinlar keyin O'zbekiston hisobiga o'tkazildimi? Yo'q bo'lib ketdimi? Lekin biz eshitishimizcha o'sha Turkiyadagi odamning nomiga qo'yilgan, yo'q bo'lib ketgan. U odam yo'q bo'lib qo'ygan. Mana ko'p janjallar Turkiya bilan bo'lib yurdi o'sha paytlarda. Shunaqangi nima bo'lgan? Xo'p. Fazliddin Yoqubov haqida so'rashyapti. Fazliddin Yoqubov New Yorkda hali gapirgan odam. U kishini o'zlarini nimasi ham bor, maxsus saytlari ham bor. Nima deyim, Facebook'da ham, TikTok'da ham, hamma ijtimoiy tarmoqlarda bor. Ya'ni tarix omonatdir degan bir sahifani yurg'izadilar. Ko'proq tarix bilan edi. Nimalari mana hozir bugunga o'tdilar. U kishi, ya'ni Fazliddinbek asli birlikchi bo'lgan, birlikda faollaridan bo'lgan, lekin Amerikaga kelgandan keyin u kishini bir joyda tasodifan otib ketishgan. Balki ataylab, balki tasodif, har holda bilmaymiz. Har holda qora tanlilardan bittasi otgan u kishini. U kishi ikki marta o'limdan qaytgan odam. Hozir ham o'sha o'qni vujudda tashib yuribdi. O'sha og'riqni tashib yuribdi shu odam. Mana shunga qaramasdan nimaga keldi? Nyu-Yorkka. Bir necha shtatni o'tib Nyu-Yorkka keldi. Endi boshqalar soppasoq yurgan odamlar qo'rqadi, boshqa qiladi. Bu kishi o'sha og'rig'iga qaramay, mana Turkiyaga ham borsa albatta bir dasturlar qiladi, boshqa yerlarda ham shunaqa qiladi. Mana fidoi insonlar, millatini, xalqini o'ylagan insonlar ana shu kishidan ibrat olish kerak. Haqiqatan ham o'sha vatanparvar degani mana shunday bo'ladi. Xalqimiz ma'naviy tomondan qo'llab, siyosiy bilim oshishda charchamang debdilar. Albatta, ko'pchilik shu ishni qilish kerak. Ko'pchilik mana shuni qilish kerak. Shundagina yaxshi bo'ladi. Ko'rasiz, odamlar konsert desa, O'zbekistonda to'lib ketadi zallar. Pul yo'q deydi bu yerda. Kambag'almiz deydi. Ammo lekin konsert desangiz pul bor. Konsertlar shunaqangi odamlar to'lib ketadiki, qo'yavering. O'shanga qarab turib ba'zan aytasizki, endi nima qilaman gapirib, shuncha mazza qilib yurdik-ku. Yoki bir to'ylarni ko'rsangiz ham shunday. Ammo lekin bir notanish Xorazmdan ekan bir notanish ayolning konserti. Hech hali bugungacha bir joyda men eshitganim yo'q-da, endi balki boshqalar eshitgandir. Shu konsertiga shunaqangi odam ko'p kelgan, butun xalqlar do'stligi saroyi u eshiklarining yonigacha to'lib ketganda odam. Konsert sevar, osh sevar xalqimiz. Demak, bunday qarasangiz, xuddi boyga o'xshaydi. Qishloqqa boring, qishloqqa ham borsin, bitta artist ko'rasiz. Eng kambag'al odam, masalan, Ozodbek borsa $15,000 top beradi. Yulduz borsa $15,000 top beradi. Eng kambag'al odam. Juda qiziq bizning mamlakat. Ana shu $15,000 $1,000 qishloqdagi bir bechoraga bera olmaydi. Lekin boyagi artistga beradi. Yoki ana 4-5 martalab umraga boradi. Lekin shu bir marta borgan pulni deylik bir kambag'al bechoraga bermaydi. Qiziqmizda mana shunday. Hayronman mana shu umuman biz jamiyatimizda o'sha ma'naviy tomonlar ham
ijtimoiy tomonlar ham, iqtisodiy tomonlar ham hammasida bir barbodlik bor-da. Misol uchun deylik, hukumatning puliga chiqib, hukumat pul beradi. Chiqib shunday shunday qil deydi. Chiqib turib, sizni yomonlaydi shu odam. O'shanga ishonadi hamma. So'ramaydi, "Ey, sen nimani hisobidan bunaqang yuribsan? Hech qayerda ishlamaysan. Necha yildan buyon faqat laq-laq-laq chiqib gapirasan, hukumatni maqtaysan. Dunyoni kezib yuribsan, nimani hisobiga?" demaydi. Axob chet mamlakatda yashasa, mayli, bu yerda sharoit yaxshi. Bemalol olib bekorchilikdan ham chiqib gapirish mumkin. Ammo lekin O'zbekistondan deyapman. Hech qayerda ishlamaydi. Qarasangiz mana shunday. Shunaqa qiziq holatda bu. Bu jumboq O'zbekiston. Furqat Bahromov. Juma kuni nasib qilsa Berlinda faollar yig'ilib Shema kelishiga tinch namoyish o'tkazish reja qilinmoqda, duoda bo'lib turasizlar debdilar. Albatta borish kerak. Mana shunday xalqimiz borib-borib mana shunday ko'payib-ko'payib kengayib boradi. Ana shundagina xalq dengizdir, xalq kuchdir degani ana shundagina namoyon bo'ladi. Ana shunda hamma gapingiz o'tadi. O'shanda prezident ham har kun bir gaplarda aytib sizni aldamaydi. Ziyo, Navoiyda efir yaxshi, iltimos prezidentni impeachment qilish haqida gapirib bering. Qaysi prezident? Amerika prezidentini impeachment masalasini ko'tarishyapti. Ya'ni Bidenni impeachment qilishmoqchi. Buni respublikachilar qilyap, ularni partiyasi vakillar palatasida ko'pchilik. Shu masalani nima qilishmoqchi, ammo lekin Senatda o'tmaydi bu masala. Lekin shu bahonada tekshirishyapti. Ular bitta masalasi shu ediki, Biden Ukraina prokurorini prezidentga bosim qilib bo'shattirgan. Zo'r kimmi degan ilgarigi prokurorni degan edi. Ammo hozir bu ham puchga chiqib qoldi, chunki ana Poroshenko kecha intervyu berib, hech qanaqa menga bosim bo'lgani yo'q. Men bu bosimni qabul qiladigan odam emasman. U prokurorni men o'zim bo'shatganman. U dunyodagi ikkita iflosdan bittasi degan gapni aytdi. Ammo lekin shunga qaramay bari bular tekshirishda davom etadi. Lekin bu hali impeachment emas. Impeachmentning talabi u bajarilishi kerak, ancha vaqt davom etadigan. Bo'ladimi yo'qmi uni xudo biladi. O'zbekistonda prezidentni impeachment qilish degan gap yo'q, konstitutsiya qabul qilinayotgan paytda biz shu masalani ko'tardik. Hech bo'lmasa shuni kiritinglar dedik. Yo'q, odamlar nima dedi? Yo'q. Boyagi o'sha pul olib gapiradiganlar hammasi yo'q, kerak yo'q deyishdi. Vaholanki o'sha vazifaga qo'yildimi, vazifadan ketish mexanizmi ham bo'lish kerak. Abadiy o'tirish kerak emas u yerda. Bajara olmayaptimi? Uni ketqazish yo'li bo'lish kerak. Ming afsus. Xo'p, Rustam Qosimov Gorbachyovdan Yeltsin komandasi boshqaruvni tortib olib qo'ygani rostmi? To'g'ri, Gorbachyovdan Yeltsin komandasi tortib olgan, keyin Yeltsin komandasidan Putin komandasi tortib olgan. Haqiqatdan to'g'ri, unisidan u tortib oldi, bunisidan bu tortib oldi. Lekin Yeltsinning davrida har holda demokratik o'zgarishlar anchagina bor edi. Bu Putin kelgandan keyin ham uni buzish uchun ko'p qon to'kdi bu. Xo'p, Rustam Qosimov o'qidik. Abduqodir Qahramonov. Va alaykum assalom. Savolingiz yo'q ekan. Azamjon Jo'raboyev. Uyimga internet olib kelish uchun ham porasini bermasam ishim bitmay turadi va o'zi davlat tomonidan to'liq ta'minlangan deyishyapti. Smeta bo'yicha Toshkent bilan gaplashsam, gaplari bir-biriga tushmayapti debdilar. Ya'ni internet masalasi butun dunyoda ham hali bepul bo'lgani yo'q. Mana biz ham bu yerda pul to'laymiz internet uchun. Ammo lekin
biz internet, televideniye, hammasi bitta qilib to'laymiz, shunda arzon tushadi. Lekin kambag'al mamlakatlarga kelgusida tekin internet olib borish harakatlari bo'lyapti. Elon Musk, Gates, Bill Gates va boshqalar shuni harakatni qilishyapti. Agar O'zbekiston ham shularni chaqirib, shular bilan gaplashib, nima qilsa O'zbekistonda ham o'sha kambag'al toifalarga, kambag'al joylarga yaxshi internet berish mumkin. Chunki hozirda o'zi Elon Musk'ning sun'iy yo'ldoshlari bor, dunyoning istagan joyiga u internet berish mumkin bepul. Mana yaqinda Erdo'g'on Turkiya prezidenti Elon Musk'ni chaqirdi, u o'zining bolasi bilan bordi, gaplashdi, nima qildi? Turkiyaga yordam beramiz deyapti. O'zbekiston prezidenti ham shuni taklif qilish kerak. Bitta to'n kiysa, osh bersa, tamam, ko'ryapsiz, sizning internetingiz tekin bo'lib ketishi mumkin. U boshqalarga, Rossiyadan kelganlarga osh berguncha mana shunaqa tadbirkorlarni chaqirish kerak, bitta chaqirish kerak, o'tirib, gaplashib, hurmatini joyiga qo'yib, kerak bo'lsa o'zi uchqichida olib, birga Samarqandga borib, Buxoroga borib, Xorazmga borib, yoki qishloqlarga olib borib, kambag'al bechoralarni uyini ko'rsatish kerak. Aholimiz mana shu. Yordam ber do'stim deyish kerak. Bizdachi, borgan odamga shunaqa qilishadiki, hali tarvuz masalasi, tomdan tarvuzni ko'rsatib beradiki xotini. Buni olib tushaymi, buni olib tushaym deb afandiga. O'zi bitta tarvuz 10 marta aylantirib ko'rsatadi. Xuddi shu narsa bizda. Shunaqangi ura-ura, hech kim keyin yordam bergisi kelmaydi. Undan ko'ra haqiqiy ahvolni ko'rsatsin albor. Mana internetingiz tekin bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Farhod Turkiyaga buni tarqatish uchun nima qilish kerak debdilar. KGB degandan DXN nazarda tutayotgan bo'lsangiz, tarqatib qaytadan tuzish kerak. Mutlaq qayta vatanparvarlar, yaxshi insonlarni yerga olish kerak. Masalan, oldingi avlodni javobini berish kerak. Kompensatsiya bering, maoshini bering, hammasi ketsin. Yangi bir avlodni olib keling. Ya'ni o'sha boshqa yoqlarga ishlamaydigan bo'lsin. Boshqa yoqqa simpatiyasi bo'lmasin. Rossiyan universitetlarida, Yevropa universitetlarida o'qib kelgan bo'lmasin. Shu O'zbekistonda o'zidan chiqqan fidoilar bo'lsin. Ana shunda bo'ladi. Aks taqdirda bu bo'lmaydi. Xo'p, yana bitta savol olaylik. Nizom Hamroyev nega hamma qo'rqoq bo'lib qolgan Jahongir aka debdilar. Endi shu yillar samarasini beryapti-da, ming yillarning samarasi bu. Asta-sekin qo'rqitib kelindi. Mana bugungi natija. Ana endi o'sha men doim aytamanki, bir marta o'sha qo'rquv chizig'idan o'tish kerak. Ana shundagina qo'rqmaysiz. Aytaman doim, qamoqqa kirib chiqqan odam qamoqdan qo'rqmaydi. Yoki deylik, bir marta kaltak yesangiz, ikkinchi marta urushga qattiqroq kirishasiz. Ya'ni biror mush ko'targanda qochmaysiz. O'sha chegaradan bir marta o'tish kerak. Ana shundagina bo'ladi. Buning uchun jur'at, jasorat kerak. Buning uchun hammamiz bir-birimizni qo'llab-quvvatlashni, bir-birimizni mana shu tafakkurimizni yuksaltirishni o'rganishimiz kerak. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men Jahongir Muhammad. E'tiboringiz uchun rahmat. Har kun boringiz bo'lsin. Xudo yoringiz bo'lsin. Xayr.